Rasul Kusherbayev siyosatda bo'lgan paytida pingvinga o'xshardi. Qanoti bor, lekin ucha olmasdi. Bolasi debilmi? Shunaqa javob ham noto'g'ri bo'lishi mumkinmi? O'zim ishonib ketdim to'g'riligiga. Bu paytda video rivojlanmaganki, rasmga chizim tarqatish mumkin bo'lmagan. Yomon daraxt. Mana senga. Qilib kesib. Plaxoye dereva. Har kun dengiz bo'yidagi rohat, har kun osmon tagidagi jannat. Mana shuni to'xtatib qo'yishingiz kerak bular, to'g'rimi? Lekin menga yoqyapti, ketyapti. Parlamentda bosib keyin gapirasiz-ku. Bu yerda faqat ishlaydi shuda. Bu yerda faqat Uni qanday chaladi? Ya, mana bu o'g'irlasa ham bo'ladi-ku. Nega doim yaqin yo'lda bo'laman-da, topa olmayman, lekin nega unaqa? Barchaga salom, barchaga salom. Sizlar bilan yana Kul Intellektual Show va bu kuzatuvning boshlovchisi Nozim Safari. Bravo! Da. Men bu gal boshqa boshlovchi bo'lsa kerak deb o'ylabman. Yo'q, xayriyat Nozim Safari o'zlari. Men bu gal boshqa Islom Karimov bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Xayriyat? Absolut. A xayriyat o'sha Islom Karimov bilan oldimizda. O'yin shartlarini tushuntirib o'taman. Bizda o'yin shartlari juda ham oson. Bu yerda mantiqiy savollar beriladi. U savollarga yo to'g'ri javob berish kerak bo'ladi yoki kulgili. To'g'ri javob uchun 2 ochko beramiz. Kulgili javob uchun esa 1 ochko. Boya bitta Rasul aka savol berdi-da. Agar to'g'ri javobim kulgili bo'lsa-chi? To'g'ri javob ham kulgili bo'lsa, bunaqasi ham bizning tariximizda bo'lgan, 3 ochko beramiz. 3 ochko beramiz. 3 ochko. Keyin mana Rasul aka siz bemalol gapiravering. Bu yerda hech kim siz ovozingizni yopib qo'ymaydi, mikrofoningizni o'chirmaydi. Bo'ldi. Ha, bemalol. Sizlar esa bizning YouTube kanaliga obuna bo'ling, like bosing, do'stlaringiz bilan ulashing va bugun biz yana o'sha eski shartlarimizdan birini qaytaryapmiz. Keyingi soni chiqishi uchun 15 mingta like talab qilinadi. Shuning uchun sizdan so'raladigan yagona narsa barmoqchangizni sal tepa ko'tarib likechani bosib yuborish xolos. O'tgan safar 15 mingta bo'lganmi shunda? Yig'ilgan. Shuning uchun bu ko'rsatuv bo'lyapti shunisi. Ya endi undan oldinglari bo'lgan, lekin bir marta 20 ming so'radik, yaxshi bo'lmadi ish narsa. 7 mingta bo'lib qoldi. 7 mingta ham shunaqa bo'lib qoldi. Dekor so'rayapsiz. Li Xuramov kelgan son edi-da. Ay, yo'q. Keyin u xafa bo'lib Dubay ketibordi. Endi bog'liqmi yo'qmi bir-biriga bilmadim bu narsa. Yo'q, 14 ming bo'lsa ketavarardi. 7 mingga ketavermaydi lekin. Hisob. Hisobmi? Al endi esa sizlarga ko'rsatuvimiz ishtirokchilarini tanishtiraman. Ilk ishtirokchimiz Islom Karimov janoblari. Qarsaklaringiz. Islom Karimov yaqinda uylangan. Ishonamanki kelin bola uni sevib turmushga chiqqan, chunki sevgining ko'zi ko'r bo'ladi deyshadi. Va Islomga yana bitta bor. Marhamat. Islom Karimov yuzi turganida soch ektirishga pul sarflagan. Bu xuddi yo'li asfalt qilinmagan mahallaga yangi maktab qurganday gap. Yaxshi. Keyingi ishtirokchimiz Rasul 24 janoblari, qarsaklaringiz. Rasul 24 shunchalik semizki, botinkasini ipini taxminan bog'laydi. Bu fakt. Rasul 24 ning farzandlari 25 yoshga to'lgach otasini sansiray boshlaydi. O, faxar. Rasul 24 ovqatni shunchalik yaxshi ko'radiki, ovqat yeb bo'lgandan so'ng ichkariga kekiradi. Menga lekin eng ko'p shuni yoqdi. Ko'raman bir. Keyingi ishtirokchimiz Rasul Kusherbayev janoblari, qarsaklaringiz. Rasul aka sobiq deputat, hozirda o'rmon xo'jaligida maslahatchi bo'lib ishlayaptilar. Yo'q. Shunaqa edi shekil, noto'g'ri aytdim. Ekologiya. Ha, ekologiya vazirligida maslahatchi bo'lib ishlayapti. Aha. Hazil o'ldirdingiz-ku unda. O'rmonga hazil yozib kelgan. Bo'rilar, sherlar va tulkilar haqida o'tashadigan mazalarni. Ya, ekologiya qo'mitasiga maslahatchi degani bu xuddiki toza havoga nachalik degandek gap. Rasul Kusherbayev siyosatda bo'lgan paytida pingvinga o'xshardi. Qanoti bor, lekin ucha olmasdi.
Da, sizge aldın da. Lekin o pingvinlerin bari kuşlarda şu... Pingvin hem odam demek sizde. Kaçandır uçuşken onlar bir vaxtlar. Kaçandır uçuşken? Ulanın azotları. Kuşlar Türk'ümge kredi, uçu uçular ne? Nasıl uçadı? Daha olası. Hiç mi olsa samolet de uçar belki. Ya kimde sırganı, bunda yana muzdan tepeye çıkkanda bir az yine uçadı. Ya yaman yıkıladı diye. Rasul aka yani bize bu yerga chaqirishga qo'rqdik çünkü chiqqanlaridan so'ng sahna stand up klubi bo'lmabdi, narxlari qimmat ekan deyishlardan qo'rqdik. Bu nima degan gap? Sahna stand up klubi bize xalq uchun deb o'ylagandik, dedilar. Oddiy xalq hech qachon kelolmaydi bu yerga. Yaxshimki, hozircha unaqa niyatlari yo'q edi shu hazilni aytgunimcha. Keyingi ishtirokchimiz Kunduzi janoblari. Ya. Ko'pchilik blogerlar biror bir mahsulotni rasmiy yuziga aylanadi reklama maqsadida. Kunduzi reklama qilish mumkin bo'lgan yagona mahsulot bu gijaga qarshi vositalar. Farmatsevt kompaniyalar bo'lsa iltimos Kunduziga murojaat qiling. Aloqaga chiqing. Shunday modelni yo'qotyapsizlar. Ana endi sizlarga tovush chiqarish uskunalarini taqdim qilaman. Javobingiz bo'lsa, o'shalarni chalgan holda javob berasiz. Islom Karimov janoblaridan. Har doimgidek shunday. Senga. Tak. Keyingi ishtirokchimiz Hafizafullohga veliga qani buni? Pistolet. Gangster shit. Pistolet. Rasul Kusherbayev parlamentda qanday ishlaganini bilamiz. Unga hammasi gitara, shuning uchun gitara. Hamda Rasul har safar aytadi menga o'yinchoq berasiz, menga yoqmayapti dedi. Shuning uchun Rasulga hozir uni eng sevgan o'yinchog'ini beraman. Demak, Rasul mana bu sani o'yinchog'ing. Uni qanday chaladi? Mana shunday chaladi. Qani buni ichidagi? Xavotir olma, uni ichidagisi ham sahnada. Qachon zakskasini ber? Biz sizlarni quruqqa chaqirganimiz yo'q. Bizda sovrin jamg'armasi bor. Va bugungi sovrin jamg'armamiz ekologik toza fikrlar boshlandi. Bugungi sovrin jamg'armamiz 266 ming so'm. Mana bu pullar bizning qo'limizda va bugungi o'yinimiz g'olibi ushbu pullarni olib uyiga aravona bo'lishi mumkin. Agarda g'olib bo'lgandan so'ng super o'yinga chiqib, super o'yinda ham g'alaba qozonsa, bu pullar naqd 2 barobarga oshadi. Zakski yetadi lekin menga. Ha, orada mamlar chalib turish kerakmi-da? Yo'q, agar javobingiz bo'lsa, savoldan keyin buni chalib, keyin javob bering. Da, ana parlamentda bosib keyin gapirasiz-ku? Ha. Xuddi shunday. Da, xuddi shunday. Da, bu yerda faqat ishlaydi shu-da. Bu yerda faqat bu zero 8 ta ekan-da, ko'p ekan. Xohlaganda. Da, ha, yo'q. Menga farqi yo'q, bilganinglarni qilinglar degan variantlari bor i men bitta nima qilyapman degan gaplar bor. Ana sariq. Qarsaklaringiz ostida biz birinchi raundni e'lon qilamiz. Pavel birinchi davrida podshoh bilan uchrashuvga kelgan har bir odam o'zidagi bor pulini yig'ib, hamyonga solib, hamyonni cho'ntagiga solib, o'zi bilan birga olgan. Bunga sabab esa podshoh to'satdan bu ishni qilib qolsa, unga tayyor turish uchun. Savol: har bir odam podshoh oldiga uchrashuvga kelganida nega o'zi bilan pul to'la hamyon olgan? Islom Pacha aytib turishi mumkin-da, naqdli bo'lsa beraveringlar, men plastikdan tashlayveraman. Yaxshi, Islomga birachki beramiz. Uchun yonida naqd to'lab yurgan. Ketik choyxonaga degandir balki o'z. Rasulga birachki. Yo, shuni Pavel emas, masalan, o'zimizga moslashtirib, misol uchun. Pavel xon. Botir akaning oldiga kelganda, misol uchun. Ali Pavel. Jahon akaning oldiga kelganda? Ili kelganda, shu cho'ntagida pul bilan kirib kelishgan ekan, tipa. Desa to'g'riroq qabul qilasiz-da, shu haqiqatdan bo'lganiga ishonasiz. Rasul akaning mana bu uzun javobi noto'g'ri. Lekin chi, agar men parlamentda ishlaganimda men ham Rasul akani eshitmasdim lekin. Shunda sal qiynaldi lekin. Mavzu nima haqida-yu? Mavzu. Menimcha qanaqadir raqslarni yoqtirgandir, chiqib pul sochgan ular. Pulli bo'lmasa sen nima pul sochmayapsan? Chun qatl etinglar degan bo'ladi. Mayda pullarni? Mayda pullarni. Da, Islomga yana bir ochib beramiz. Ha. Kunduzi deb yaxshi javob pishib kelyapti mana. Pishib kelyapti da, prosta. O'tib ketib qolmasa bo'ldi ish qilib. Farmer, mana pishiqlikda uzasiz. Hozir degan savollar, javoblar umuman o'xshamagan-ku, nega ball beryapsizlar? Cho'tda. Mana shunday bo'ldi.
Ya sizden pul bilen geldiniz mi çölte gizli tola? Karayın bir karıştan dadıl dadıl yapıradık adamı okşamayız. Sorar mısınız ki? Azır o kurgülü böldü değil mi? Zalina bir kısmı kuldu. Ben cevap verir, kendime kep kaldı. Şu paşanı aldı ki gençe, ben şu paşa bunu uyuyuk agentli canlatken de tabi paşanı aldı yetip gençe, çıksayan bu sekere uyularını de. Ana hakiki söz. Nafsi eksul çıkan varsa cahimde bulsun. Rasul Akik'e bir açıkı veriyemez. Kulgili bugün uçunmaz. Hitri bugün uçun. Yani yaklaştırayım, bu ceza turu bile bağlı. Ben cüde yaklaştırdım. Misal için kamok cezası var. Pavel gibi patkot kut. İslam? Benimce uzağa gitmezlik için taşıydı şu pulunu. Bana sürgün kovaraman dedi, ne kadar bana dedi. Ya yana para yakın, yakın geldin, cüde yakın geldin. Fakat sal başa etkin. Çünkü sürgün bile bağlı, ana sana ettim. Ana. Demek... Bu masa ne bora sürgün kılınsa, yanında pulu bugün. Topa doğru! İslam Karimov, topa doğru cevap veren, hakikaten hem Podşah huzurge keyilgen şahslar, harik doğru karşı uzun bilen katta pul ogen. Çünkü Podşah'ın kafiyatı bulması var, onun genelde yok basa, eğer onu sürgün kılışsa, sürgünde yaşay alışı için. Aaa, uzun bilen bir gep, pul ogen. Da, aitken çeşitler tutay, bizde toluk diktatura. Bir yerde başta için aitken, degen. Biz hiç kanaka yumuşak avtoritarizm gibi bize boyusunmayız. Şu üçün bilip işimizi kılamız. Ben minus açıkı verişime mümkün. Yaşasın mutlakan boşta uçu. Va! İslam minus bir açıkı okul yakın yaptı. Yes! Topal, telefondan faydalan geldi uçu. Sen o kaklakta oturdun ben diktatura de. Diktatör da yüzü yakalan. Muhtaram boşta uçu dedim ki. Muttaham dedin. Ye muhtaram dedim. Muhtaham dedim muhtaram. Muttaham dedim. Muhtaram dedim. Yolun yapıyor genç için yapıp da minus bir araya. Ya. Şu yerde bolsa yakın yasayımız ve ben King Round'ı ilan kılaman. Türkiye'nin ayrım kışlakları da hazırki künge kadar kız kuyovunun hakiki yigit ekadligini kursatış maksadı da yigit eşigi oldu da köpçülükünü yığıp unga nisbatan bir işini kıladı. Nima kıladı? Может, fotoalbom kursatı toydan. Bana, işe anlayıcılar mı? Nimaga? Faqat yigitim, erim bu deydi-da. Ha. Qiz yigitni sinaydi shu usul bilan. Ha. Qiz yigitni sinaydi. O'rda ko'pchilik yigitlar bo'ladi, to'g'rimi? Mana bunaqa tushuntiraman, Rasul aka, mana siz bitta qizga uylanmoqchisiz. Xo'p. Qiz uyiga sovchilik jo'natdingiz. Xo'p. Ota-onasi aytayotdiki, biz rozimiz, endi bu yog'ini o'zing hal qil deydi. Xo'p. Keyin qiz yigit bilan bitta ishni qiladi. U yigitni uyini tagida lekin. Farqi yo'q. Ha, farqi yo'q. Unaqa joy bunga berilmaydi. Keyin nima bo'ladi? Keyin to'y bo'ladi, to'g'rimi? Keyin bola o'sha ha, bola o'sha ishni sharoitda unaqa qiyin. Yo to'y bo'ladi, yo bola tug'iladi. Yo, yoki to'y atmayman bo'ladi. Ha. Unaqa variant ham. Agar agar uchastkoviga yozib bersa. Da. Ya uchastkoviga yozib bersa to'y jilezni bo'ladi bizda. Bizga sharmanda kerak emas. Bizga baxtli urushgan oila kerak boshidan. Bu qadimda bo'lganmi yoki yaqinda? Haligacha ham bor. Kecha mana. Hozir ham. O'rtog'im turk. Yigitni yigitligini isbotlash uchun unga ko'rpa ko'tartiradi. Ko'rpa ko'tartiradi. Yo'q. Bu hazirlik hech kim tushunmadi, okey. Mana shu tushunmadik biz hozirlik. Yashoqlar. Ayt hozir hammamiz shu hazirlik tushunishga harakat qilamiz. Davayte. Ko'rpa ko'tartirishda qanaqa hazil bor? Tushunaylik. Endi biz avom buni bir sizdagi bunamasidan bilim chashmasidan ozgina bizga ham bering. Menga kichkinaligim og'ir lekin. Menga kichkinaligimda bitta bratan tushuntirgan. Qizni qizligini isbotlash uchun ko'rpa ko'tartirishadi deb. Ha. Ya betta qizni qizligini isbotlab. Vot mana shu hazil shundada yigitning yigitligini isbotlash uchun ham ko'rpa ko'tartirgan demoqchi. Na. O'sha og'aning bilan biz ham do'st emasligimiz pand berdi bizga. Okay, mayli. Men ishonchim komil, o'sha og'aning hozir bu videoni ko'rgandan keyin kuldi hozir. Da, da, da. Sani gapingdan va! Bola tushunmadim. Lekin kunduziga mana shunaqa chuqur va faqat o'zi tushunadigan hazili uchun bir ochko beramiz. Yes. Rahmat. Bazıda diktatoram mehri go'yolik qiladi. Qiz yana yigit uyiga kelib, tam yerda dumalab, ustarasi bo'lib, sochini xunuk qilib, shunda ham sevgilim chiq, meni qutqar desa, uyalmasdan chiqsa, demak yigit emasdi. Ayarlay bilmasam? Yo'q. Yo'qmi? Nimaga bo'lmasa unaqa qildi u? Nimaga unaqa qildi mana xotinim degan. Prosta senga yok degan sen tushunmagan sen şu asan ko'rsatmoqchi bo'lgan. Qaysidir ma'noda yigitni tahqirlaydi. Erkaklik g'ururini ozgina tahqirlaydi.
Ha, kız yigitni qo'lga ko'taradi. Qiz yigit qo'lga ko'taradi. Ha, ko'tara olsa, tipa kuchini sinaydi va uni unizit qiladi. Nima bo'ladi? Sanga erga tegsam bo'lar ekan deydi keyin. Yengil ekansan. Yo'q. Slabak deb. Yo'q, yo'q. Lekin Rasulga bir ochko ketdi mana cho'ntagiga. Boshqa harfni ayting bo'ldi. S. Oxirichi? I. I. Prost boshdagi harf adashtirib yuborardi hozir. S I. Juda oson emas lekin aslida. Ha, yordam beraman. Uni yigitlik atributidan ayiradi. Misol uchun yigitni yigitligini birinchi bilish mumkin bo'lgan imkoniyat nimada? Mo'ylovini qirib tashlaydi, yo soqolini. Soqolini. Aa, to'pa to'g'ri bo'ldi. Tushunmadi. Nima, shu soqol mo'ylov yo'q yigit emasmi shunda? Ayrim. Endi turklar uchun bu atribut hisoblanar balki. Endi musulmon jamiyati-ku, simbol ilgari bo'lgan, hamma soqol qo'yib yurgan. Endi aniqlaymiz, kim birinchi javob berdi? Bular mo'ylov dedilar, men otdim. Soqol deyotganimni bular soqol dedilar. Savna qotmagin, mana kabutar tushib ketgan. Musichani otib yubording hozir. Okey. U hatto shu yerda bejara. Soqolni birinchi kim aytdi? Men prosta hozir soqol deb bo'laydilar, lekin men bularning javoblarini bera olishini kutib otdim-da. Lekin men ham signal chaldim. A siz вообще javobni o'ylovdingiz miyizda, to'g'rimi? Men o'zi boya boradi soqol degan javob prosta aytmay turdim. Ha. Da, soqol bo'laydi, men o'ylab aytdim. Yo, nega sizga shu javob kelmadi misol? Demak, kunduzigi 2 ochko beramiz to'g'ri javob uchun qasanglaringiz. Soqolini qirib tashlaydimi? Prem kelib soqolini qirib tashlaydi. Yo'q, may, u qiz shunda anaqa ustara bilan keladimi, prem? Da, yigit turib bersa, yo'q demasa. Yo'q, may, u ustrasnik-ku. Bizda keyingi raund. Tuyaqush tuxumlarini erkagi va urg'ochisi navbat bilan bosib yotadi. Odatda urg'ochilari kunduzi, erkaklari kechqurun tuxum bosadi. Nega? Erkagi kechki ishdan keladi. Xotini qatti yuribsiz. Men tuxumga qaramaysizmi dedi. Pamper sop keldingizmi? Yiyot. O'tirib boshlaydi. Rasulga bir ochko beramiz. Juda kulgili lekin to'g'ri. Erkak tuyaqushlar haligi boshini suqib oladi-yu. Kunduz kuni. Xohlagan payt chiqar balki bilmaymiz. Balki erkak tuyaqush sovuqqa chidamliroqdir, kechqurun sovuq bo'ladi, shu sovuqqa chidamliroq organizm bo'lgan uchun balki kechqurun bosar. Xotin san xurab tur, men o'zim hammasini bilaman. Sana to'g'ri yo'llasan, lekin javob to'g'ri. Kechqurun tuxumni erkak yotib bosib yotish sababi ov boshlanadi kechqurun. Har xil boshqa jonzorlar ovga chiqqan paytda. To'g'ri yo'llasan, xo'sh. Himoya qilish uchun erkagi o'tiradi aynan. Himoya qilish uchun erkak tuxumni himoya qiladi-da. Sen ko'rganmisan bitta joyda o'tirib himoyalangan odamni? A tuxumni bosib o'tiradi-yu uni. Yo'q. Yo'q. To'g'ri yo'lda eding shu oxirgi jumlagacha. Menimcha erkak tuyoqushni patlari ko'proq bo'lsa kerak. Tuxumni kechqurun sovuqdan muhofaza qilish uchun. To'g'ri yo'llasiz, patlar bilan bog'liq. Shu patlari ko'proq. Lekin issiq sovuqligi bilan emas, ko'proq kamligi bilan emas. A bo'ldi, pat bilan bog'liq. Tashqi ko'rinish bilan bog'liq. Mana sizga yordam. Ha, demak, men erkak tuyoqushni ko'rmagan ekanman. No demak, u kechasi patlar qoraroq va shu bilan yer bilan bitta bo'ladi-da, maskirovka. Shunda ko'rinmaydi. Yirtqichlarga. Da, uni o'tib ketadi. O'lgan tuyoqush. Erkagimi? Urg'ochisi nima? Urg'ochisi kunduz kuni? Daraxtga chiqib oladi, mo'shtili shtir, bilmayman. Bu javob to'g'ri. Lekin to'liq bo'lmadi, to'lig'ini ham tushuntirib o'taman. Urg'ochi tuyaqush rangi qo'ng'ir rangda, cho'l rangi. U kunduz kuni maskirovka qilib yotadi. Kechki payt erkak yotadi, uni patini rangi qora. Bu ham maskirovka. Lekin siz maskirovka so'zini ishlating va to'pa to'g'ri Rasulga olqishlaringiz. Bizda keyingi raund. Mashhur kinorejissyor Georgiy Daneliya Toshkent kinoteatrlaridan birida Bahorning 17 lahzasi filmining o'zbekcha dublyajini tomosha qila turib, filmdagi Bormanning Gitler bilan suhbatidan hayratga tushadi. Diqqat, savol. Rejissyorni hayratga solgan sahnadagi so'zni toping. Menimcha u sahnadagi so'zimiz orqadagi sevishganlar hayratga solgan bo'lsa kerak. Serozni gap ketyapti-ku bu yerda. Nima qilyapsizlar sizlar deganda. Yo'q. Qaynaydi. Lekin javobing quvnoq, kulgili emas, quvnoq. Quvnoq. Takoy. Takoy. Ne? Mast o'zi. U hayratga tushgani, menimcha Gitler bilan Borman o'zbek tilida gaplashib turishgan bo'lsa kerak.
Yarmiga to'g'ri javob berdingiz. Yarmiga, lekin o'sha so'z aytishingiz kerak. Assalomu alaykum degan. Va alaykum assalom degan. Bu to'g'ri. Yaxshi. Haqiqatan ham borimdan Gitlerni oldiga kirgan payt assalomu alaykum degan ekan-da. Daniel Taku nemislar o'zbekcha salom beryapti deb hayron qolgan. Lekin ochkon ikkolaringiz o'rtasida bo'lib beraman. Çünkü yarmiga bu kishi javob berdilar. O'zbekcha gapirganda yarmiga san. Shuning uchun bir ochkodan Rasokiga va Islomga beramiz. Olar ekan qanday? Rasmli savol bizda. Bu ogohlantirish belgisini AQShda hamma joyda ham ko'ravermaysiz. AQShning bir hududida bu belgilar o'rnatiladi. Ushbu belgi haydovchilarni nimadan ogohlantiradi? Bolalar o'g'risimi? Bir ochko beramiz, Rasulga javob to'g'ri. Menimcha, kompyuterxona oldiga qo'yiladi, chunki g'azabdagi ona yugurib borib bolalarni tortib olib chiqib ketadi kompyuterxonadan. Nima qilib yuribsan, eshak? Va bu o'sha kun. Bizni bir ochko qo'lga kiritdi. Yes. Ayo, ana ota nima qilib turibdi unda? Ha? Ota ham qochib ketyapti. Ya, u ota ham kompyuterxonada. Counter Strike bitta o'z o'ynaydi, yo'qmi? U admin va admin. Bu avtosalonda dogor ochildi. Havo toshlayapti. Rasul yana bir ochko qo'lga kiritdi. Bu AQShning faqat bitta hududida qilinadi. Bitta toifa degimi yo aynan ma'lum bitta hududda? Bitta shtatda. Alyaskada. Ya, qaydaligini nima savol? Nima? Nima ogohlantiradi? Migrantlar. A, anaqa chegara hududda bo'lsa kerak, Meksika bilan. Siz eshitganingizni men eshitdim. Migrantlar dedi, migrantlar. Men ham eshitdim lekin. Lekin men to'g'ridan-to'g'ri o'g'irlamadim-ku. Uni Da, da, demak. Bu savol uchun kimga endi ochko berilmaydi, chunki rasm ortidagi razil kimsa? Yo, bu to'g'ri javobmidi? To'g'ri javob aytib qo'ydi. Endi hammaga e'lon qilaman. Bu qochoqlar Texasda o'rnatiladi. Migrantlardan ehtiyot bo'ling degan ma'noda. Chunki yo'l da yaxshi savol. Bizda ham bormi-kan shunaqa belgilari? Migrantlardanmi? Yo, mana shunaqa belgi bizda ham bormi? Bor, bor. Chekka-chekka qishloqlarga o'rnatiladi. Qatiga Toshkent kirishda qo'yilish kerak. Bilmayman, yo'qmi bizda? Ekologiya ehtiyot bo'ling. Yo, uni Chilonzorga qo'yish kerak. Da. Nimagaligini tushundik. Da. Chunki oxirgacha aytsam qaysidir viloyat vakillari mana xabar bo'lishi mumkin. Ну, man, например. Yoki o'zim. Da. Bizda keyin raund. Gonkong oshxona va restoranlarida bir qoida bor. Xo'randalar bir vaziyatda ovqat uchun to'lagan puliga qo'shimcha jarima, yana 1.5 dollar pul to'lashadi. Diqqat. Ular chiqib ketish oldidan qanday holat uchun qo'shimcha jarima pul to'lashadi? Birinchi man bor. Birinchi Rasulaka bo'ldilar. Oxirgacha yemay, orsizcha ovqat zakazi qilib qo'ysa, jarima to'laydi. Va bu to'ppa to'g'ri. Lekin mana buni aytmoqchi edim. Yo'q-e? Qarang, to'g'ri. Bu ham aytmoqchi. Ya, endi biz uni bilamiz. Rasulaka ikkinchi qo'lga kiritayotgani bor-ku. Bu ballarni kimdir hisoblayaptimi o'zi? Men kimgadir aytuvdim, ha? Protokol kimizdir? Sizlarmi? Bayonnoma. Protokol avval to'liq ketaversa, faqat Rasul akaning gapirgan joylarini o'chirgin faqat. Da, hammasi har doimgidek. Anaqa ma'lumot uchun aytmoqchi edim, shu joyda xuddi shunaqa jarimalarni O'zbekistonda ham qo'llash haqida hozir ketyapti. Oxirgacha ovqat yemasami? Oxirgacha ovqat yemay, mana shunaqa tashlab ketadiganlarga nisbatan Ajoyib bo'lmaydi. Match mumkin bo'lgan yagona narsa o'zbek deputatlari jarima o'ylab topish bo'yicha har doim faol bo'lgan. Bu borada ham faolmiz. Faolmiz. Ko'z tegmasin. Bizda keyingi raund. XX-asr boshlarida Angliya aloqa vaziri majburan barcha pochta tashuvchilariga maxsus qizil rangdagi forma kiyib yurishni buyuradi. Bu pochta tashuvchilarining ishi yaxshilanishiga olib keladi. Savol: nega maxsus kiyim kiyishgan va nima uchun ularni ishi yaxshilangan? Rasul aka? Chunki Angliya tumanli hudud bo'lgan va pochtachilarni ajratib olish qiyin bo'lgan. Pochtachilar ko'pincha ko'chada yurgan. Ularni ajratish nega kerak? Shu tumanli bo'lsa urib ketish mumkin mashina deya nima deydi aynan pochtasi ekanligidan ajratib olish uchun kerak bo'lganda belgi shuning uchun bu
Mantiqan to'g'ri, Rasul akaga birochka beramiz, lekin bu to'pa to'g'ri javob emas. Mantiqan chiroyli javob bo'ldi. Yarimga keldim, buyog'ida aytib o'tdim. Yarimdan o'ydim, qo'yaman. Qarochi, yemagan ovqatlarini sayib qo'ygin endi. Shunda shtraf to'lamaymiz ekanamiz. Menimcha qizil kiyishga sabab pochtadan-ku. Mana biroq uyiga ketib taqlat kelsa, uf, gazdan keldi, svetdan keldi. Adashib ketishi mumkin-da, shunday qaragan qizil pochtachiga ochib o'rishdi degan. Bemalol kirgan olgan. Islomga birochka beramiz, Rasul Kujerbayev yana bo'lib javob beradi. Bularga doimiy yo'lni ochib berish, bularga ko'p joyda borganda to'siqsiz kirib chiqishga harakatlanish uchun kerak bo'lgan shu kiyim. Как мигалка, да? Мигалка sifatida mana tez yordamlarda ham o'zining belgilari bor, xuddi shunga o'xshagan. Pochta to'siqsiz boradigan joyda kirib chiqsin. Qiziq javob, qiziq javob, lekin noto'g'ri. Shundaqa javob ham noto'g'ri bo'lishi mumkin. Buna qara, o'zim ishonib ketdim to'g'riligiga. Siz ham ishondingizmi? Men o'zim to'g'ri bo'lganda zo'r bo'lardi, lekin. Menimcha haqiqiy to'g'ri javob o'rniga mana shu javobni to'g'ri javob deb qabul qilish kerak. To'ppa to'g'ri. Buni biz ishlab chiqaman shu gapga. Qo'shilasizmi? Su. Su. Men va Angliya aloqa vaziri qo'shilmaydi bu gapga. Bo'lmasa javob ayting. Hamma. Yo, men o'ylayapman hozir. O'ylashga kim qo'ydi sizga? Yo, qo'shiling, yo javob ayting. Qo'shilaman. Kunduzi orqa partadagi yomon bolalarni sherigiga o'xshaydi, oldi o'tiradigan. Ну, menimcha Rasul aka to'g'ri aytdi, bu yerda o'sha qizil rang. To'ppa to'g'ri. Yo'lashib berishdi. Haqiqatan lekin Rasul akaga bir ochko berishim kerak. Shu gap uchun. Haqiqatan chiroyli javob bo'ldi. Rasul aka yana bir ochko sizga. Berdingizmi? Siz 2 ta noto'g'ri javob bilan to'g'ri javob uchun beriladigan ochkoni olib ketyapsiz. Yo'q, yozib qo'yinglar. Yozib qo'yasizlarmi? Yozib qo'yinglar. Bu o'sha pochtani anaqa brendi bo'lgan, как логотип и mashhur bo'lgan. Bular zo'r ish edi, tez. Adamlar onu qizil pochtadan jo'nataylik, ana sariqlari bo'lmaydi deganda. İyi, şunlar maşhur samaradorlik açken. Da, cevabını doğru. Kızık cevabı değil, doğru cevabı. Sıfatla kabul kılışı arzıydıken derecede. Şimdi Hamas gibi bir açıkçıdan beri olursak eğer... Daha hiç değil. Bana sandık bir açıkçıdan yapalım değil mi? Hamas gibi basın kılarınız mı? Bitti bitti Hamas gibi açık olup çıkalım şimdi. Şuf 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 hazır. Paskaske bom, bana kadar. 20. asır ahırı dedi. Paskaske, poştaçılarını öyle ki kem bulgen. Ula uzun işige ciddi karamagen, unçaligen. Rasul aka birinchi. Birinchi shu men prosta ovozi pastda, lekin sizga eshilyapti-ku. Siz bo'lmasa bosing o'ding. Demak, boshqa xizmatchilarning ichidan, boshqa ishchilarning orasida pochtachilarni ajratib olish uchun kerak bo'lgan. Bir joyga kirib ketsa, menimcha aralashib yurgan vaqtida, "Tak, bizni pochtachimiz o'zini manziliga yetib boryaptimi yo'q, o'shani ajratib olish uchun." To'g'ri fikrlayapsiz, lekin qayerga bir joyga deganingizga? O'sha manzilga-da obor. Yo'q. Menimcha bundan oldin pochtachilarda hech qanaqa maxsus kiyim bo'lmagan. Ha, savoldan yozilgan bo'lsa. Va. Shunaqa yozilganmidi? Ha, hech narsa qarang. Va bu mas'uliyatni oshirmaydi. Ularga maxsus kiyim berilgandan keyin ular xuddi voyennidek o'zini his qilib, men dunyoni qutqaraman. Mana shu xat va mana shu telegrammani hozir yetkizsam kimdir hayotini qutqarib qolishi mumkin deb o'zini ishiga astoydil kirishganda. Yarmiga to'g'ri. Endi eshitib turing. Agar men maxsus kiyimda bo'lmasam-da, lubbo joyda ichib qotib qolishim ham mumkin-da. A, qizil kiyimda yurgan bo'lsam, men pochtachi ichib yurdim, buni qaranglar ahvolini. Va bu to'g'ri. To'g'ri. Ana shunaqa pochta xodimlari qovoqxonalarga. Sababi o'zi pochtachi-ku. Qovoqxonalarga badarga kirib, ichay chiqmasligi uchun ularga qizil forma kiydirib qo'ygan. Ertaga hamma bo'lgan bu qizil formadagi odam pochtachi va nima qilyapsan, bor pochtani xatni egasiga yetkazib, hamma tanbeh berish boshlagan va ular o'zini manziliga to'g'ri boradigan bo'lgan. Va Islom ajoyib tarzda bu savolga javob berib, ikki yoshga egasi. Men hozir bo'lsam bo'lar ekan, qaranglar. Sen o'zicha prosta aloqasan. Vaziriga yo'qmi? Lekin borku bitta joyi bor-da, masalan, mana o'sha paytda men ishonchim komil, shunaqa bir qonun tashabbusi bo'lgan bo'lsa kerak, pochtachilar tomonidan rasm videoga olib tarqatmaslik masalasi. Urinishlar bo'lgan o'sha payt. Endi o'sha paytda video rivojlanmagan-ku, rasmga chizib tarqatish mumkin bo'lmagan. 15 ta belgilashgan mana. Rassom takoy bloger bor. Agar Madina deb. Agar undan bir yarim soat sizga o'tirib.
Agar undan ham ilgariroq bo'lgan dedi, prosta eslab qolish mumkin bo'lmagan. Pochtachilarni. Ko'rdingmi eslab qolgan? Formali shaxslarni. Men balkim devorlarga chizilgan har xil rasmlar ham blogerlarning ishidir o'sha paytdagi. Bir o'ylab ko'rish kerak. G'orlardagimi? G'orlardagi. Lekin ilk ibtidoiy blogerlarda, ibtidoiy blogerlarda o'sha paytda TikTok bo'lmagan, ular prosta odamlar yig'ilgan joyga borib raqsga tushgan. Da. Kunduzgi bo'zil yo'qdi. İlk bor shu tarafdan qanday tovush eshitish boshladim. Va bu tovush qutqaringmas edi. Hozirgacha egallangan ballarni e'lon qilaman. Kunduzgi janoblarida 3 ochko. Rasul Kusherbayevda 6 ochko. Islom Karimov va Rasul 24da 7 ochkodan. Da. Bir-birlaringizga yaqinsizlar. Rasul aka, siz harakat qilsangiz bulardan o'tib ketasiz. Toshma, vabshe hayotda bulardan o'tib ketasiz. Mana mana. Kunduzi esa ko'proq harakat qilish kerak. Bulardan o'tib ketish. Siz birinchi marta kelishingiz-a bu yerga? Yo'q, deb o'tdim. Ikkinchi marta. Nimaga o'zingiz birinchi marta kelganda tushunyapsiz? Eng qizig'i, o'tgan safargi chiqishi o'ziga uncha ko'ngli to'lmagandi. Aytdiki, yana bir chiqsam bo'lardan o'zim aka dedi. Bo'pti dedim, o'tgan safargidan ham battarroq bo'lardi. Yaxshi, endi u chiqqani o'ziga yoqishni boshlaydi. Qaytib qilish o'rganaman. Qaytib paftor ko'radi. O, mana shu yerda yorib o'rganman deb. Yaponlarda 2-chi jahon urushidan keyin negadir urushdan avvalgi yillarga qaraganda bir necha barobar ko'p lotereyalar o'ynalgan. Lekin qanchalik g'alati tuyulmasin, yaponlar sotib olgan lotereyalarni hali o'ynalmagan bo'lsa ham darhol yirtib tashlashar edi. Nega? Lotereya chiqarish bu davlat byudjetiga pul tushiradi. Bilamiz, urushdan keyin Yaponiya qiynalgan, lotereya chiqa hech kim o'sha yutuqni yuta olmasligi uchun prosta yirtib tashlashgan. Davlat byudjetiga ko'proq pul tushsin, hech kim o'sha pulni yuta olmasin degan ma'noda. Shunchalik oson deb o'yladingmi? Lotereyani kim tashkil qilgan? Davlat mı yok, xususiy tadbirkorlar mı? O, odatda davlat tashkil qiladi. Ruxsatnomasi bormi ularni? Bir tekshiringlar qani? Soliq to'laydimi? Davlat bo'lsa, demak, yaponlarda o'sha ular bir necha yo'l bilan ta'lim uchun ham pul yig'ishga harakat qilishgan. O'zlari ixtiyoriy bergan va shulardan biri yana pulni davlatga jamg'arib berish yo'li lotereya sifatida bo'lgan va ular shunchaki mukofotni olishni xohlamagan, davlatga qoldirishni xohlagan. Siz boyagi islom javobini qaytardingiz. Va to'pa to'g'ri qilish, chunki bu to'pa to'g'ri javob edi, qasanglaringiz. Prosta. Yo'q, islom javobi to'g'rimi? Da, boyagi, chunki bu o'zi bu javobini berib bo'ldi. Men prosta ozgina kutdim, balki qanaqadir kulgili javoblar chiqar Kunduzidan deb. Keyingi savol javob beraylik. Hech kim eshitmadi shuni? Qarang, belik deyaptimiz, значит, tamakat bo'lish kerak. 19-chi asrda o'ylab topilgan transport turi. Yo, hazillashyapman. Yozuvchi va sayohatchi Tahir Shah o'zining yo'l esdaliklarida bir qiziq holat haqida hikoya qiladi. Peshin namoziga chaqiriq eshitilganda kofe xo'jayini joynamoz yozadi va yuzini Makkaga burib ibodat qilishni boshlaydi. Uning unchalik uzoqda bo'lmagan yosh o'g'ilchasi bu vaqt davomida kaftlari bilan sekin qarsak chalib turadi. Savol: bola nima uchun otasi ibodat paytida qarsak chalib turish kerak? Velosiped. Yarmiga to'g'ri. Okay. Harakat qilib ko'rdim lekin. Lekin yarmiga noto'g'ri. Okay. Bu kofe sotuvchi qanaqadir nimada varyokmi anaqa sotiladigan? Ha, kafe xo'jayini, kafe. Xo'p, demak, bola belgi berib turibdiki, shu kafega kirmay turinglar, otam band ibodat qilyapti degan ma'noda. Yaxshi o'ylayapsiz, yaqin yo'ldasiz. Aynan. Nega doim yaqin yo'lda bo'laman-da, topa olmayman, lekin nega unaqa? Islom aka topib qo'yaveradi-da. Shu savol meni ham ko'p o'ylantiradi, postlar o'qiganimizda. Boshini o'qiyman, yo'q, mana yaqin-yaqin oxirgi abzas uje ketib qoladi. Bolasi debilmi? Birachko, birachko. Ko'rdingmi qanchalik oson kuldirish? Prosta kimdir bolasini haqorat qilasan bo'ldi.
Rasulga bir ochko beramiz. Otasi namoz o'qiyotgan payti, baba bor xayol ibodatda bo'lgan va o'g'li o'sha otasi chalib turgan payti nimadir o'g'irlayotgan bo'lishi mumkin. O'sha o'g'irlamayotganini isbotlash uchun chapay chalib turgan bo'lishi kerak. Va bu to'pa to'g'ri. Bani foya. Foyl. Demak, o'g'li o'g'ri bo'lganda. O'g'irlamaslik uchun emas, kafedagi har xil mayda pullarni cho'ntagiga solmaslik uchun yoki narsalarni yeb qo'ymasligi uchun ikkita qo'lini band qilib turgan, shtobi qo'lini ishlata olmasin. Va kunduzi bu savolga javob berib, 2 ochkoni qo'lga kiritdi. Ya, mana bu o'g'irlasa ham bo'ladi-ku. Endi boyi gapga qaytamiz, Rasul aka. Boyi gapga. Chunki bolasi nima? Dibi. Xayoliga kelmagan. Ha. Ya, ma'lum chelaki yosh bolalarning hammasi debilda o'zi. Da, hammamiz qachondir debil bo'lganmiz, ha? Kimdirlar qalban yosh hali ham. Kids Life Matter mundan chiqib ketdi. Uzoqlashib ketdik, davayti. Davayti. Imini men hazil qilganimda, nima o'tdi? Kun bermaysiz shu bolaga. Shuncha odam yemagan hazil qilganimda, bo'ldi, davayti, yopamiz. Qo'llab-quvvatlamoqchi edim. Qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lgansiz, kulguli emas javoblar to'xtatib. Sö, zo'r qo'llab-quvvatlash. Mana shunaqa g'alati pauzalar payti bilasizlar, men nima qilaman? Keng raund e'lon qilaman. Keng raund e'lon qilaman. Ikkinchi jahon urushi davrida asirlarning oddiy fuqaro yoki askar ekanligini aniqlash alohida ahamiyat kasb qilgan. NKVD tomonidan ularning jangchi yoki oddiy fuqaro ekanini hech qanday texnika vositalari yoki hujjatlarsiz aniqlashning oddiy usuli o'ylab topilgan. Diqqat savol, ular qanday qilib buni aniqlashgan? Smirna degan, kimdir Smirna tursa bu askar. Kimdir ah desa? Oddiy aniq bo'lgandan xoli. Oddiy avom. Javobni to'g'ri, lekin bir ochko beramiz Rasulga. Menga yoqdi. Lekin birozdan keyin to'g'ri javob shu edi demaysizmi? Yo'q, yo'q. Biz u miyani mana prosta miyani qotirib, qiynab o'tirmaylikda o'zimiz. To'g'ri javob bo'lganmiz, aytib qo'ying birdan. Ha, ishlasa og'riydi deydik. Menimcha, bitta 200 lik stakanga aroqni qo'ygan. Bittada ichsa, значит, askar. Agar deb ichsa, значит, oddiy fuqaro. To'g'ri, oddiy odam normal icha olmaydi. Yo'q. Askar bo'lish kerak, normal. Prosta sen choyxonangda normal bolalar yo'q ekanda. Da. Yo'q, oddiy odam. Mana choyxonadagi odam. Mana bir marta choyxonaga chaqirganmisan? Yo'q. Chunki biz choyxonada o'tirmaymiz, biz restoranda o'tiramiz. Sen bilan kafe, restoran, papanim bul babasi. Ya, uzoqlashib ketyapsizlar, bor-ku. Chalg'itayapsizlar-da, kamiga. Maqsadim shu. Yedirdiz, hisob. Hozir kichkina qo'ydim. O'ylashga ham ana xalaq qilyapsizlar-da, atayin cho'ta. Aytyapman-ku, sizlarda cho'ta nimadir bor o'rtalarda. Har kun dengiz bo'yidagi rohat, har kun osmon tagidagi jannat. Mana shu yerda to'xtatib qo'yishingiz kerak bular, to'g'rimi? Lekin menga yoqyapti, ketyapti. Normallashdi. Да, вкусы странные. Tek. Yana bitta o'yin savol. Ikkita manda variant bor. Men bosib olay, siz uzoqlashib ketyapsiz. Birinchisini aytsam, aytaman, javob noto'g'ri bo'lsa, keyin ikkinchisini aytaman. Aytaveringmi? O'q otib ko'rgan qurolda shu o'q tovushiga ular uni harakatlari, reaksiyasiga qarab ajratib olgan. Aha, otsa agar seskansa, значит, u oddiy odam. Seskanishi mumkin, mana ana tovush qattiq bo'ladi, vahmaga tushishi mumkin. Oddiyroq nima fuqaro, askar emas. Oddiy askar bu ko'nikma bor, ya'ni seskanmaslik, bemalol turish va hokazo shu qurol orqali aniqlangan. Yaqin kelyapsiz, lekin to'g'ri. Endi ikkinchisini ayting. Tankadan otganmi? Mayli, avtomatga qo'rqmading, endi tanka. Keyin jarlikdan tashlagan. Askarlarda keyingisi askarlarda xususiyat bo'ladi, kiyinish. Ya'ni ana kiyinishiga qarab turib, qancha vaqtda kiyinadi, qanday kiyinadi, shunga qarab ajratgan. Yechintirishgan birinchi. Ну, endi to'li turib qo'yishgan. Yo'q. Kiyin deyishgan. Ya, qiziq javob menimcha. Chunki askarlarda kiyinish bo'yicha tartib bo'ladi-da, shu kiyinish bo'yicha. Birinchisi qiziqroq, birinchi javobingiz uchun bir ochko beraman. Ikkinchisi noto'g'ri. İkincisi noto'g'ri. Birinchisi haqiqatdan seskanish, lekin buni ham aniqlasa bo'ladi-da. Menimcha oddiy askar quroldan ko'p o'q otadi-ku baribir. O'sha qo'llariga qarab bilishgan bo'lsa kerak. Qandaydir qo'rqitlarimi, qanaqadir qo'llar yedirilib ketgan. Yedirilib ketgan yoki kuygan, otib o'rgandan barmoqlariga qarab. Lekin Islom to'pa to'g'ri javob berdi, qarsaklaringiz. Haqiqatan. Siz boya aytganingizdek pistoletdan boshladingiz-ku, men shu uchun
aytdim sizga to'g'ri yo'ldasiz dedim. Yo, siz to'g'ri yo'ldasiz deb aytib qo'yardingiz-da, keyin Islom aka foydalanyapti yo'q. Shundaymi? Yo, men sizga safar to'g'ri yo'ldasiz desam, siz o'ylayapsizki, prosta hayotda men to'g'ri yo'lda ekanman deb o'ylayapsiz. Pajizni tam. A shuni ajratib olaylik-da unda. Men noto'g'ri tushunib ko'rish kerak. Ana shu to'g'ridas. Qo'llarga xuddida ular ko'p avtomat, pistolet yoki qurol, og'ir qurol ishlatgani uchun qo'llari qavarib ketgan bo'ladi. Ayniqsa o'sha to'ponchani bosadigan qismi qavarga bo'ladi, barvoqlar qismi. Islom Ikkachkoni qo'lga kiritibdi. Men esa keyingi raundni e'lon qilyapman. Cheroki qabilasi xalq afsonasiga ko'ra, tabiat xudosi yer yuzidagi barcha daraxtlariga bir hafta kechayu kunduz uxlamaslikni buyuradi. Ammo bu buyruqni faqat 5ta daraxt bajara oladi xolos. Diqqat savol. Afsonaga ko'ra, buyruqni bajarmagan qolgan daraxtlar qanday jazolanadi? Kuzda sarg'ayadi va xazona to'kiladi baylari. Va bu to'pa to'g'ri. Yes. Faqat 5ta archa, tam nimadir mana shunaqa daraxtlar. Okay. Faqat sinchi, batamiqa. Hafiz, ushbu majburiy qarsaklar san uchun. Bu to'g'ri javobmidi? To'g'ri javob berdi, haqiqatan ham 5ta daraxt hech qachon nima qilmagan uchun. Bag'ni to'kmagan, uchlar qolgan hammasini kuzda bag'ni to'kishga majburlagan deyiladi endi ularni. E'tiqodi bo'yicha. Nimasi bo'yicha? Yo'q, u siz anaqa qildingizda, u qabilani qaysi davrdagi qabila ekanligi. Cheroki qabilasi Lotin Amerikasidagi hindular. Fotosintez tushunchasi paydo bo'lishidan oldingi qabila. Men o'zimizdanmi deb o'ylagandim-da, men shunga qarab ketdim. Yo'q, bizda Cheroki qabilasi bor-ku, to'g'rimi? Minglar bor, yuzlar, mang'itlar, Cheroki. Biz bilamizki, sizda jazolash yo'li bor-ku, kesish orqali o'shanga mas'ul qo'zib o'tyapti. Yomon daraxt. Mana senga. Vong qilib kesib. Plaxoye deyapti. Vot tebe. Te prosta latta bilan urib-a? Plaxoye deyapti. Plaxoye. Nimaga menga danaging ochiq chiqdi? Demak, oxirgi savolni o'qisam bo'ladi. Yo, siz shunday qilingki, anaqa na yutoli. Biz serialni ulguraylik. Yo, serial emas. Shunday qilingki, eng yuqori ball bo'lganda to'xtating. U ayz qo'pol hazil keldi ekan. Qana eshitaylik. Hammaga aloqa qilamga aytdi. Bo'lmasa hazil uchun. Ha, Telegramda yozibmi? Telegramdan yozibmi? Men yuqori ball yig'ganimda to'xtatasiz demoqchi edingiz. Bu sizga saylov emas demoqchi edim. Okay, siz ish qilib o'tirsiz. Yo'q, bu qo'pol emas bu. Qayerda? Hozir kulgulimi yo'qmi? O'zingiz baholang. Yo'q, bu haqiqat man. Bunda kuladigan joy yo'q. Shu uchun kunduziga 2 ochko beraman shu hozir uchun. Okay. O'zi boydan ketibdi. Da. Bolalarimni qosh ko'zidan sadaqa. Sadaqa emas. Kunduzi uzr. Okay. Uzr. Hozirgacha egallangan ballarni e'lon qilaman. Rasul 24 ta 9 ochko. Ochko. Rasul Kusherbayev ta ham 9 ochko. Kunduzi va Islom Karimov ta 11 ochkodan. Kunduzi Islom Karimov bilan bitta ringga chiqdim. So'nggi savolni to'g'ri javobi uchun 4 ball deb e'lon qilaman. O, daj to'r bal. To'r bal deb aytaman. To'g'ri javobga to'r bal. Javob desangiz yetib ketdingiz, so. Da, hozir xohlagan odam javob berib ketishi mumkin. Sizlar bo'lmasam to'r javob aytmay turinglar-da. Men bu narsani juda yaxshi aytmayman. Fransuzlar juda tartibli xalq. Ularda ko'chada yurishga va o'zini tutishga alohida e'tibor qaratiladi. Ko'chalarda chekish, axlatni kerakli joyga tashlamaslik uchun jarimalar mavjud. Hattoki bir ishni qilganingiz uchun ham jarimaga tortilasiz. Agar bu jarima turi bizda joriy qilinsa, haftasiga kamida 100 minglab odam bu jarimaga tortilgan bo'lardi. Diqqat savol, qaysi ish uchun jarima to'lashadi? Kunduzi janoblari, tupurish uchun? Tupurish uchun bizada ham bor, buroji. Bormi jarima? Da. Bormi? Atrof muhitni rasvo qilish hisoblanadi, iflos qilish. Rasul aka, bu olov yoqish. Ya'ni Parijda hatto zazgalka yoqish ham mumkin emas, olov ishlatish. Mumkin, men ishlatdim. Yo, endi sizni ko'rmay qolishgan bo'lsa kerak. Ya'ni olov ishlatgan. Siz mumkin emas, do'st. Anaqa, shu gugurt chaqish mumkindir, boshqa olov ishlatish. Yo'q, olov ishlatish bizda ham mumkin emas, aka, menimcha. Olov, katta olov. Sigaretni zazgalkani yoqib chekasiz-ku.
Asan, Parijda Parijliklar qanday qilib yoqadi deysiz Ojo aka? Mana qilib eskicha taxta bilan mana. Ya, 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 all days deydi. Jo'r yaxshi. Ikkita toshni biriga. Ikkita toshni mana qilib turadi. Yoki chaqmoq bo'lgan paytlar kechga chiqib turadi. Lisiya harakat qiladi. Yo, elektronniga mumkin ma'lum bir joylarda. Elektron zazigalkalar bor, kстати. Plitalarni ham olovsiz yonadigan. Endi Rasul aka armiyaga, Fransiyaga borganlar balki bilarlar. Agar bizda uni qishtraf joriy qilishganida kuniga 100 ming talab odam jarimaga tortilgan bo'lardi. Menimcha ko'p ehtimol bilan bu chiroyli qizlarni ko'rganda qis-qis-qis deyish. Qis-qis deylarmiz aga. Ну, типа. Ну, мяу болсын. О, жонке, там ёбё, гап отыш. Қизлар орқасидан, ортадан гап отыш. Jamoa joyida baland gaplashishmi? Chiqindi. Yaqin kelyapsan. Jamoa joyida semichka chaqish. Yo'q. Baqirib gaplash. Yo'q. O'zidan yomon xil chiqarish. G'ibat qilish. O'zidan yomon xil chiqarish, yo'q. G'ibat qilish. Yo'q. Qotib qoldim oxirida rasul. Chalaver, chalaver, qotib qoldim. Menga bu o'yinchoqni boshqa bermalaring. Ha, eri xotin urushimi, baqirib? Yo'q. Tirnoq olish ko'chada. Chunki nima? Chunki bizda ko'plab odamlar ko'chada tirnoqini oladi, to'g'rimi? Shuning uchun ham haftasiga 100 ming to'lab. Bizga isman, chunki ko'rmaysizlar, shunaqalar ko'rasizmi ko'p? Men shunaqa fetishim bor, qidirib yuraman kim tirnoq oladi deb. G'alatasiz. Dara qo'rqasan, nima qilib tursin? Balg'amini qirib tupurish. E. Mayda ushlab chalgan. Ha, bu o'zi oddiy balg'am, oddiy ushlab chalgan. Ushlab chalganlik uchun bo'lsa kerak. Bizda ham shtraf bor. Ushlab chalganlik uchun deyapti. Mabud ko'pa to'g'ri. Yo'q-e? Rostda to'g'ri. Xuddi shunaqa ushlab chalish taqiqlangan. Ushlab chalsang, Parijda, Parijga borib kelgan odam. Sizlarni jarima qilishadi. Yaxshi hamki men ushlab chalishni bilmayman uncha. Ana endi sizga super o'yin taklif qilmoqchiman. O'ynamang. Hop. Yo, o'ynash kerak. To'xtang, voy. 266 ming. To'xtang. Qiyin savol beradi. Qiyin savol beradi. Qarang, atigi 200 ming yutqizasiz, yutqizsiz. Ro'zatov, agarda 267 ming tushuntirasiz. Agarda mana 266 ming pul, super o'yinga chiqib, undan ham g'alaba qozonsangiz, bu pullar hisoblang. 552 ming. 522 ming bo'ladi. 12 ming mi yo? Vashshi, masalan, 500 qanchadir bo'ladi? Yarim million. 500 mingdan ko'p. Da. Yarim milliondan. Nima qilamiz? To'g'ri javobni kommentga yozinglar. Ana 556 deb hamma yozdi-ku. Bilaman 556. O'sha payt xato ketib qoldi. Xo'p, endi bunday qilaylik. Juda kulminatsion anaqa, juda hayajondaman men ham bu raqamlarni eshitgandan keyin. Lekin pulni realni beradi. Yo, bilib turibman. Albatta ikkita masala bor. Faqat super o'yinda ham savol bo'ladimi yo nimadir? Super o'yinda savol bo'ladi. Bu safar kulgili javob shart emas uje. I hamma sizga yordam beradi, atrofingizdagilar. Da. Agar ko'nglida bo'lsa, vijdoni bo'lsa, savolni topgunimcha sabr qilishga siz rozi bo'lasiz. Ha, 3 daqiqa vaqt beriladi. Ha, 3 daqiqagina mi? Ha, mana qo'shib beraman, 4 daqiqa. Nimaga o'ylashganmi yo javobganmi? O'sha savoldan keyin javob bergunizcha bo'lgan muddat o'rtasi. Ha, 4 minutcha javob bersin kerak, mana. Mana 5 mingdan qo'shib beraman. O'ynavoradigan joyi, o'ynavoradigan. Shuni agar javob bera olmasa nima bo'ladi? Javob bera olmasangiz, nima bilan kelgan bo'lsangiz, o'sha bilan ketasiz. Просто чемпион. Просто чемпион деген адам. 266 ming yutqizasiz. Zato yomon kayfiyatdan kelib yaxshi kayfiyatga ketasiz. Mard inson sifatida tarixda qoladi. Yutish imkoniyati bor lekin. Просто konga qo'rilgan anaqa o'rtadagi pul juda anodim. Qara. Qotda pulasiz. Yo'q, va'dalarga uchmang. Realniga anaqa. Realni mana turibdi olish kerak, ketish kerak. Tamam, nima kerak? Islom, sen mening mehmonlarimni manipulyatsiya qilmagin iltimos. Men yutqizdimmi, xohlagan ishni qilaman endi. 266 ming ham yaxshi pul. Ajoyib pul. Lekin ko'pchilikka baribir nima savol berishi mumkin edi degan narsa qiziq. Bo'lmasa menday qilamiz. Siz pulni olingda savolni ham aytaversin. Kommentariyada javob yozib ketinglar keyin. Hisobladim men 532 ming bo'ladi. Yes. Bo'y 262 ga ko'paytira olmayapti. Shunaqa ajoyib boshlanadi. Nima? Nozim aka shu super o'yinni o'ynayraylik. Ajoyib, ajoyib. Ko'pchilikka savol qiziq, o'sha super o'yindagi qiziq. Demak, bizda super o'yin. Mm-hmm.
Irlandiya azaldan katolik dini ta'sirida bo'lgan va u yerda ayollarga nisbatan cheklovlar ko'p. Shu sabab ayollar juda tortinchoq, sodda bo'lishlari talab etilgan. Faqat bir kun ularga bir muncha erkinlik berilgan. Hatto o'sha kunda o'z mayllaridagi yigitga ko'ngil izhor etishlari ham mumkin bo'lgan ekan. Savol qaysi kunda? O'sha bir kun bir yilda bir marta. Rim papasi 10 yilda bir marta. Savolda qanday bo'lsa shunday xohlagancha tushungin. Da, mana Rim papasining tug'ilgan kunida bo'lsin. Rim papasining tug'ilgan kuni yoki yangi Rim papasi e'lon qilingan, iman yana bitta variant kelyapti. Yo'q. Quyosh tutilgan kun. Har yili qaytariladi-da bu. Yo'q, men variant aytaman, siz qabul qil, to'g'ri noto'g'ri deb turaverasiz. Yo'q, birinchi bir yil. Oxirida bitta qabul qilaman. Bittami? Ha, nima dedim men, olaylik shuni, ketaylik dedim. Savol qiziq. Kimga kerak bunaqa qiyin savol? Ye, aytdim shu tepalikka chiqmaylik deb. Shuddan katoliklar parod qildi-da. Ha. Yo, katoliklar bular qattiqroq o'xshagan o'sha dinda. Shuning uchun faqat bir kun qaysi kun bo'lishi mumkin? Na, ular ko'proq ortodoksal, ya'ni ular ko'proq qattiqroq nima qilgan. Menimcha Irlandiyaga o'sha katolik katolik dinini Irlandiyaga kirib kelgan kunini menimcha shunaqa. Svetoy Patrik kuni bor, bilaman, kinolardan. 29-fevraldir. Da. 4 yilda bir martagina mayli mana shu kuni mumkin sizlarga ta. Может, cherkov remont kunidir? Da. Там не знаю. Yoki futbol terma jamoasi yutgan kuni. Lekin to'g'ri qaysidir anaqa yo'q kun bo'lgan. Da. Shu darajada ularniki bo'lganki, konservativ bo'lgan, ayollarda tip erkinlik yo'q. Mana qachon sevgi izhor qilasan? 32 dekabr kuni. Tipa tuyani dumi yerga tekkanda degan. Da, mana shunaqa kun. Da. Osmondan qizil yomg'ir yoqqan kuni degan. Qizim qor yog'di. Ayollar shundan foydalanib baribir anaqa erkinlikka erishdi-ku. Yo'q, Irlandiyada juda ham konservativ bo'lgan-ku yaqin-yaqingacha. Adashmayotgan bo'lsa. Irlandlar. Irlandiyada konservativ. Ay, irlandskiy viskimi bu, nima bu o'zi bu? A, menimcha Conor yutgan kuni. 2000 yil oldin ham. Da. Irlandiya aytgan bir kun qaysi Conor? Conor jarohiymi? Conor jarohiy. O'zimiz uchun hazil bo'ldi-da. Raqsi bor-ku mashhur, to'g'rimi? Anima, fon. Oyoq bilan tiq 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 tiq. Oyoq bilan o'ynaydi shekilli o'sha irlandskiymi? Bizlar oyoq bilan o'ynaymiz. Yo'q, ana oyoqdan taqlab yuradi. Nima? Boshda o'ynamagan, keyin ayollar ham o'ynashni boshladi. Demak, qanaqadir erkinlik. Ha, chichotka demoqchi sanov. Shundan kirib kelgan qanaqadir. Taqir bor-ku. Men ularnikimi bilmayman lekin. O'sha. Bir kun. Lizginka, mashhur irland lizginlari. Yo, o'sha qanaqadir bog'liqlik bo'lish kerak. Logika bo'yicha. 1 daqiqa qoldi, 1 daqiqa. Logika bo'yicha, lekin yo'q kuni. Lekin 8 minutdan beri o'ylayapti bular hozir. Mening logikam bo'yicha yo'q kuni. O'sha yo'q kuni sevgi izhor qilinglar degan. Ha, tipa. Bu hech qachon degan ma'no. Faqat bir kun, o'lgan kuni. Vo! Bir yilda bir marta tug'iladi-da, to'g'rimi? Qul bo'lsa, yo, luboy qizga bir kun mun ruxsat. O'sha o'lgan bo'lsa qanday bor buni? O'lgan. Ya'ni hech qachon sen qila olmaysan bu narsani deganida. Aytayapti-ku, ular slishkim qattiqqo'l va faqat bir kun ruxsat berilgan. Faqat bir marta. Ya'ni o'lgan kuni, ya'ni bu degan hech qachon demoqchi. Mani fikrim. Yana bilmadim, katoliklarni men uncha yaxshi bilmayman. Balki adashayotgan bo'lishim mumkin. 30-fevral kuni ma'nosi. Men savolni yana bir o'qiyman. Ha, o'qing. Keyin siz javob berasiz. Savol. Irlandiya azaldan katolik dini ta'sirida bo'lgan va u yerda ayollarga nisbatan cheklovlar ko'p edi. Shu sabab ayollar juda tortinchoq, sodda bo'lishlari talab etilgan. Faqat bir kuni ularga bir muncha erkinlik berilgan. Hatto o'sha kunda o'z mayllaridagi yigitga ko'ngil izhor etishlari ham mumkin bo'lgan ekan. Savol. Qaysi kun haqida gap ketyapti? Baxtli kun. To'y kuni. Xo'p, ona bo'lgan kuni. Dev, mana qoyat, ona bo'ldim, sevgan yigitimga endi sevgi izhor qilsam bo'ladi. Tipa shunaqa degan. Dadasi, telefoni bormi sizda debdi. Все по католицизму, да? To'g'ri javob? Javobingiz? To'g'ri javob. To'g'ri javob. Irland hukmdorining tug'ilgan kunida bo'lsa kerak. Kim? Irland o'sha payt hukmdori bo'lgan kundi. Faqat o'sha hukmdorlarini tug'ilgan kunlarida. Demak, javobingiz Irlandiyada ayollardagi cheklovlar kamaytiriladi Irland hukmdorining tug'ilgan kunida. Javobni qabul qildim. Ana endi to'g'ri javob. Irlandiyada ayollarga ozroq erkinlik hamda sevgan yigitlariga o'z ko'ngillarini izhor qilishlari mumkin bo'lgan kun bu 29-fevral. Javob bor edi.
Yani 4 yılda bir marta. Hani. Xuddi shunaqa. To'g'ri javob berdi bo'ldi. Kunduzi ham ancha mantiqiy fikrladi. Значит, yo'q kun deb qayta-qayta aytdi. Biz uni sana bilan bog'liq deb o'ylamadik-da. Biz uni qanaqadir o'sha o'zlarining katoliklarini qanaqadir diniy bayramlar bilan bog'liq. Ko'proq diniy bayram bilan bog'liq. O'sha narsa diniy nima bilan va o'sha da katoliklar bizni to'g'ri yo'ldan chalg'itdi mana. Yo'q, ta'sir qiluvchi odamlarni kuni bilan katalog. Nima qildik? Qarang, katalog bu katalog, a katolik bu o'sha katalog ko'rganidan. Katolog. Katolog. Da, katolog bu katolog shunos, shifokor. Katolog. Ili mushulan o'rganadi odam. Katolog. Katolog. Da, lekin biz yaxshi ish qildik. Rasul aka bugun makani pul bilan qoldirdik. Da, Rasul aka bugun boshlanishda kirishib ketishlari qiyin bo'ldi, lekin shuqacha keldilar. Super o'yinda mag'lub bo'lgan bo'lsalar-da, Rasul aka, bugungi o'yinimiz g'alaba, qarsaklaringizga. Rahmat. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Obuna bo'lishni, like bosishni, sharh qoldirishni unutmang. Agarda bizga savollaringiz bo'lsa, Instagram profilimizga jo'nating. Hamda eng asosiysi, sog' va omon bo'lishdan oldin Ya to'xtay bitta narsa. Hech bo'lmasa mashinani berib yuborasizlar endi. Yandex taksi chaqirib beramiz sizga. Yo, ana odatda ana polis chudesda ham baribir ana mag'lub bo'lsa ham baribir bo'pti deb mashinani berib yuborishadi o'shanga. Polis bersakchi. Pul tasab ketyapti. Polis chudesga qachon tuzlangan bodring bilan kelishadi. Aka, sizga bunday qilaman. Ana pulni tasab ketyapsiz-ku? Ha. Aka, o'sha gitara o'zida qoldiring. Faqat orqasidagi bilan birga beringlar, chota kirishkas qolib ketdi. Aka, bu yerda xuddi JMD'ga bir nima urib qolish kerak. Like'larni ko'proq bosinglar. Bizni rejamiz, planimiz 15 ming like. 15 ming like yig'ilmasa, keyingi soni chiqmaydi. Sog' omon bo'lasizlar ana endi. Hay. Buni orqasi haqiqatan tushib qoldi. Hechisi yo'q. Yosh qizga uylanmoqchi edim. Nimadir qilmoqchi bo'ldim. Yo, ushmana 2020-yilda uylanmoqchi edim. Yo, birodar, kelganmi? Keladimi bu? Ha, bu uji eta jinoiy emas bo'lganda, xayol bo'lgan. Hozir menga qarab turib Abdulla, kim olyapti rasmga? Hayır, sizga. Bu bo'lib qoldi. Siz. Ey, kam, savolga javob man topsam shekilli. Yo, o'rtacha, lekin oliy bo'ldi.